Красный yakshanba bo'ladi. Fu, Salimjon, qildingmi? Man горшок ka o'rgatuvdim-ku, bor, ko'tingizni yuvib keling endi, boring, boring bolam. Shu bog'chaga ajoyib yigitda kuyov qilmoqchiman. Voy, baraka topasiz, juda yaxshi bola. Boburjon, bu yoqqa bir qarab boring. Hozir, bolajonlar. Boburjon, men sizni kuyov qilmoqchiman. Faqat ichki kuyov. Ichki yo'q. Lekin men ishimni yaxshi ko'raman-da. Voy, erga tekka, voy, anaqa to'ydan keyin ishlayverasiz. Mayli, shartlarimga ko'nsanglar bo'ldi. Roziman. Ha, oyijon, qani, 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 бёдра larni qimlatamiz. Молодец, oyijon. Dada, nima bu qilib? Nima mana qotgan muskulni bo'shattiramiz, dadajon. Bel og'riyapti-da. Ha, qani, hammamiz bo'lmasa o'tirlikka ulgurmaymiz. Burxon! Choyxonaga bormaysanmi? Boring, yo'qoling, dadajon, bugun o'ynamaydilar. Bugun mashg'ulotlari bor. Millat, yangi kuyov yomon chiqdi-yu. Qani, dadajon, chalg'imaymiz. Oyijon, бёдра, бёдра, вот. Dada, nima bu yerda uxlaymiz? Hayt! Tushib keldingmi sen, ha? Bor, tushib kel. O'g'ri topgan kuyoving bilan hayotimda обед da uxlamaganman. Dada, eshityapman men hammasini. Ha, bo'p. Тихий час. Xo'p. Bobur aka, biz спальни da uxlaymizmi? Ey, tarbiyasiz. Qanaqa спальни? Gruppada uxlaysan, kir, тихий час. Bor, tushib kel. Kartoshkani ruschasi nima? Kartoshka. Картофель bo'ladi. Sabzini ruschasi nima bo'ladi? Морковь bo'ladi. Shunda piyoz лукофель bo'ladimi? Barakalla! Лукофель bo'ladi piyoz. Topganlarga sifat shirinligidan beraman. Sifat shirinligi bilasizlar, trendda. Topolmaganlarga esa shataqdan beraman. Ha, dadajon, yo'l bo'lsin. Тихий час tugadi, bir aylanib kelay. Men sizga chalg'itmang dedim dadamni. Yovvoyi. Mashg'ulot qildingizmi? Ko'raychi. Yo'lsin, shu мороженое mi? Karta chizdingizmi? Orqa. Bu orqa emas, o'rganib qolibsan. Ichkariga, gruppaga, давай. Uflamang. Mani shartimga chidasanglar kuyov qilinglar dedimmi? Yo'q, keling, yovvoyi. She'r aytsangiz urmayman. She'r bilasizmi? Non yopgan, non yopgan mening oyim. O'sha non yopgan oyingizni oldiga 3 sekundda ucha olasizmi? Uching, yovvoyi, uching. Qanotlaringizni qoqing.